Şu kullarda halkımız kutlu sana. Vatanımız müstakilliginin 30 yıllık bayramına katta tayyorgarlik ko'rmoqda. Yurtimiz hududlari bo'ylab o'tkazilayotgan yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostidagi ma'naviyat festivalining navbatdagisi Sirdaryo viloyatida bo'lib o'tmoqda. Guliston shahridagi Alisher Navoiy nomidagi bilimdorlar maskani bugun harqachongidan da gavjum. Poytaxtdan tashrif buyurgan Respublika ma'naviyat targ'ibotchilar jamiyati a'zolari tantanali kutib olindi. Quvonarli tomoni shundaki, Sirdaryo ko'p millatli, bilasizmi, viloyatlar ichida aholi bo'lib, har bir millatning oddiy o'sha madaniy, ma'naviy aligi ko'rgazmalari tashkil etilgan. Bu nima deydi? O'zbekiston bag'ri keng va ana shu yangilanayotgan O'zbekistonda ma'naviyat festivali xalqni birlashtirdi. Men masalan 31 maydan 5 yilgacha Navoiy viloyatiga bordim. U yerda ham uchrashdik xalq bilan, aholi bilan, yoshlar bilan. Haqiqatan ham yuzi quvonch, tabassum va shukrona. Juda katta narsa bu. Xalqimiz baribir shukr qiladigan xalq va shukr qilishga arziydigan ulkan ishlar qilinyapti. Festival o'zida 5 ta tashabbusning muhim yo'nalishlarini qamrab olgan bo'lib, dastlab kitobxonlikni targ'ib qilishdan boshlandi. Tadbir doirasida kitobxonlik ko'rgazmalari, mushoiralar va rasmlar tanlovlari tashkil etildi. Tasviriy san'at namunalari ko'rgazmada o'rin olishi ishtirokchilarda ulkan taassurot qoldirdi. Ko'rib turibsizlar, buni nafaqat tadbir ishtirokchilar, balki aholimiz ham san'at asarlarimizni tomosha qilib, o'zlariga bir ma'naviy estetik, ruhiy zavq olib ketmoqda. Biz albatta bundan juda ham xursandmiz, chunki tasviriy san'at insonning ma'naviy yuksalishida juda katta o'rni bor. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 3 maydagi ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga asosan mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, davlat dasturlarining mazmun mohiyatini aholining keng qatlamlariga yetkazish festivalning bosh maqsadi bo'ldi. Dasturlardan o'nlab ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar, davra suhbatlari o'rin olgan. Teatr binosi bugun yanada gavjum. Festival esa o'z nomiga monand haqiqiy ma'naviyat bayramiga aylandi. Albatta, ma'naviyatning shakllanishida san'atning o'rni beqiyos. Tadbirning keyingi qismida esa tomoshabinlar uchun teatr jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan yangi kun spektakl tomoshasi havola etildi. Kunning ikkinchi yarmida esa festival Mirzobod tumanining Yangi O'zbekiston massiviga ko'chdi. Qadriyatlar ulug'langan yurt shiori ostida tashkil etilgan tadbirga yondosh tumanlardan ham minglab yurtdoshlarimiz kelishdi. Bu yerda ham tadbir ramziy ma'noda bilimlar sarchashmasi kitobxonlikdan boshlandi. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan mahalla kutubxonasiga nodir adabiyotlar ulashildi. Xalqimiz ardog'idagi san'atkorlar kelib, bizning kutubxonamiz uchun nihoyatda qimmatli bo'lgan kitoblarni bizga sovg'a qilishdi. Biz bundan juda ham ruhlandik. Kitobxon foydalanuvchilarimiz mana shu yangi O'zbekistonimizga yanada fidoi inson bo'lib o'z hissalarini qo'shadi degan umiddaman. Tadbir avvalda mening farzandim O'zbekiston faxri shiori ostida o'tkazilgan respublika anjumanida ishtirok etgan, shuningdek mamlakatimizda turli sohalarda katta yutuqlarga erishgan, xalqaro fan olimpiadalari va sport musobaqalarida yuqori o'rinlarni egallagan tashabbuskor, bilimli yoshlar hamda ularning ota-onalari tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Festival doirasida tashkil etilgan qardosh xalq vakillarining o'ziga xos madaniyati va milliy taomlari ko'rgazmasi barchaga ko'taringi kayfiyat ulashdi. Sahnada O'zbekiston xalq artistlari, taniqli xonandalar hamda yosh ijodkorlarning sara asarlari namoyishi bo'ldi. Bilasizmi, ma'naviyat festivalidan ko'zlangan maqsad nima? Maqsad har bir qalbga nur olib kirish, har bir qalbga ziyo olib kirish, har bir ota-onani qalbiga, yuragiga eng ezgu maqsadlarini solish. Mana ko'rdingiz, mening farzandim O'zbekiston faxri degan loyihani o'zida. Bu bolalar bugun Sirdaryoni faxri bo'lib turibdi. Lekin hozirda o'zidanoq O'zbekistonni ham faxriga demak aylanyapti-da. Eng muhimi bu joyda eng milliy mumtoz ashulalarimiz, eng go'zal qadriyatlarimiz, eng go'zal an'analarimiz tarannum etilyapti. Va biz mana shu Sirdaryo viloyatini aynan yangi O'zbekiston go'shasida bu tadbirni tashkil qilayotganligimizni ham o'ziga xos ma'nosida bordi. Chunki bu
yangi O'zbekistonni bag'rida bu muhtaram prezidentimizni, xalqimizni mehri bilan bunyod bo'lgan shahar. Ma'naviyat festivali orqali qator loyihalar amaliyotga tatbiq etilmoqda va bu albatta kelajakda o'z samarasini beradi. Tashkilotchilarning aytishicha, bunday festivallar Sirdaryo viloyatining barcha tuman va shaharlarda o'tkazilishi rejalashtirilgan.